İsmim Abdülüm Abdurrahman. 2016 yılı Ürümchiga chiqib o'sha tijorat qilgan. Shu mezgilida tijoratmi qanday yaxshi emasdek, bo'ldi ketay yurtqa degan qarorligim kelgan. 2018 yılı o'shaga bir biliq do'konni ochib oldim. Bozorimiz intayin yaxshi bo'ldi. Men o'ylagandim yaxshi bo'lib ketdi bozorim. Bu sayohatchilar jiq vaqtni o'zida bir kunda 45 ming to'g'ri savdo qildim men o'zim. Ailedagilarim, o'qitganlar hammasi yordamlashib berdi. Bundan men intayin xush oldum. Men o'ylab bakmagan bozor oldu. Bundan keyin men bo'ldi mishadi qo'yimchida qilib mishad turmushga tushib bolalarni mishad maktabda o'qitib, uy elib. Bozorda xaridorlarimiz bak jiq, sayohatchilarimiz intayin ko'p. Emniyetli biliqimi, ta'mimi intayin yaxshi, ko'rganligini odamniki yugush keldi. Shunda olgandan keyin men o'ylab topganimdimmi, jiq turtabdi emniyatda. Men shu tabzat biliqni ochgandan keyin o'sha har qaysi yerlardan kelgan sayohatchi do'stlar bilan men bir necha bilan do'zlab qoldim. Hozir qadar aloqa qilishib, avval sushab, ko'shab turmiz. Biliqimninki ta'mi yaxshi bo'lg'achqa, sodam kundan kunga baland bo'lib ketdi. O'zimninki tirishchanligi orqali turmushim kundan kunga baland bo'lib ketdi.